Hozir ikkinchi qulog'ingga ham qiladi. Mana. Man qilib. O'rniga qarab qo'yyapti. Ozdimmikin? O'rtoqlar, точка голода qilyapmiz hozir Solihaga. Ko'pchilik kuzatyapti bizani. Dieta qiladi, yana dietasini buzadi, yana dieta qiladi, yana buzadi. O'shanga ozolmayapti. Точка голода yoshi umuman farqi yo'q. Hozir Soliha 12 yoshda, lekin unga точка голода qilishga, ishtahasini bo'g'ishga majburmiz. Точка голода nima qiladi? Ishtahani bo'g'adi, ishtahani bo'g'gani hisobiga ozishni boshlaydi. Narxi nechi pul? 30 dollar. 400 000 so'm so'mda. O'shaning uchun bemalol necha yoshdan tashqari, necha yosh bo'lishidan tashqari olib kelsanglar bo'ladi. Buni hozir Solihada qilamiz. Qani, давай. Og'rimadimi? Ha? Og'rimadimi? Qilsam bo'ldi. Bo'ldimi? Hozir ikkinchi qulog'ingga ham qiladi. Mana. Man qilib. Точка голода eng эффективный, eng yaxshi narsa deb o'ylaymiz. O'shanga mana qilyapti, ko'ryapsizlar. Qarang, sani yuboryapti. Og'riqsiz Soliha deb beryapti. Qanaqa, og'rimadimi? Yo'q, og'riqsiz. Endi nina kirgani, конечно, bilinadi. Nina kiradi-ku, men bilinmaydimi? Endi fotomodelga o'xshab tur. Ha, san bir oydan keyin ko'rishsan, hamma chiroyli bo'lib ketganingni. O'zi такой девочка bo'lib qolasan, ha? Bir oyda 10 kilocha vес tashlaysan, xudo xohlasa. Ana, ana, ana. O'rniga qarab qo'yyapti, ozdimmikin?